Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Hammanglar sog' salomatmisizlar? Makkamiz xudo xolasa pishgan. Juma kuni teramiz dedik. Juma kuni vaqtimiz bo'lmadi. Kecha yana vaqtimiz bo'lmay, abitdan keyin kecha yo'l qildik. Chunki boshiga olib chiqishimiz kerak. Bu yoqda 50 sotik, yonida mana bu yoqda 20 sotikdan oshiq joyimiz bor. Plyonka. Makkamiz mana shu holatda. Mana pishib qolgan uje. Xo'sh, buni dushanba kuni termoqchimiz ertaga. Bugun 14-iyun. Kecha bozorda eshitishimiz bo'yicha bozorda 2400 bo'libdi makkalar. Shunga xudo xolasa dushanba kuni termoqchimiz. Ancha narx tashab qopti. Dushanba xudo xolasa terim boshlaymiz. Duo qilib turasizlar. Ozgina rejalarimiz o'xshamay qoldi orada. Vaqtimiz bo'lmagani sababli tera olmadik. Xudo xolasa bugun ham uncha vaqtimiz yo'q. Shunga kecha yengil sug'arib yubordik, yana bir ko'rishinglar mumkin, yengil sug'arib yubordik. Ancha qurib qolgan ekan ariqlar, yengil sug'arib yubordik. Ikkinchisi ham pishishi kerak, chunki qantari bo'lmaydi. Birinchisini olgandan keyin ikkinchisi ham pishish uchun baribir sug'arish kerak edi. Yengil sug'arib yubordik oralatib. Endi bu makkamizni xudo xolasa terib olib chiqamiz dushanba kuni. Общий расходimiz 1,5 gektar joyga 42 million расход qilganmiz. 42 millionni endi xudo xolasa mana necha pul qilamiz, necha pul foyda qoladi sizlarga. Xudo xolasa dushanba tersak, seshanba bozorga olib chiqamiz ertalab. Sizlarga bozorda narx-navoni ko'rsatib, hisob kitobini qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Hammanglar sog' salomat bo'linglar. Duo qilib turinglar. Bozorimizni bersin. Hammanglar dehqonchiligingizga Alloh baraka bersin. Charchamanglar. Sog' salomat bo'linglar.